Hamma narsalarni haqiqat gapiriladi dedi Rayhon, hammani oldi va'da berdi. Birinchi haqiqatga tayyorlanamiz. Rayhon uchun ikkita, uni uchun ma'qul bo'lgan aktyor, aktrisa. Kimlar? Ikkita talab bering. Который сейчас Сейчас именно вам нравится. Alisher Uzakov, Shahzod Sultonov, Всё. qizlar, Aktrisa. qizlar Rayhon Ulasenova, Feruza Normatova. Rahmat. Rayhon shou biznesga qadam qo'ygandan keyin ko'rgan shou biznes dunyosi va bugungi shou biznes dunyosini farqlab bering. Мне кажется, раньше была такая драка за стиль. Каждый артист очень щепетильно относился к своему собственному стилю. И вот мы всегда так ревностно относились. Что он спел? Это же мой стиль. Вот, то есть